Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mana akalar, opalar, ya'niki musofirdagi akalarimiz, opalarimiz uchun bu video. Safo aviakassasi Instagramda shunaqa deb yozsalar chiqadi. Ya'niki musofirda bo'lsangiz ham, ya musofirga chiqmoqchi bo'lsangiz ham sizlar uchun abzatinni bilet olmoqchimisiz, ya kirdi chiqdi qilmoqchimisiz? Xohlagan turdalar qilib beradi. Masalan, offline, online, любой turdan bilet tayyorlab berib beradi. Safo aviakassasi akamiz. Qo'ldan kelgancha mana past raqamlarni pastda Telegram, WhatsApp raqamlari pastda turibdi. Sana qanaqa turda kerak bo'lsa, adresi esa Kudrova Sentralni 15-A deb yozsangiz adres chiqib keladi. Ya'niki Sharshara kafesini ro'parasida yonida dedi, shunaqa dedi. Kimga kerak bo'lsa marhamat, bemalol musofirda bo'lsangiz ham, musofirga bormoqchi bo'lsangiz ham, ya'niki o'zlari siz bilet olmoqchi bo'lsangiz, o'zlari tekshiradi, o'zlari kelishasizlar. Qanaqa turda bo'ladi, offlaynmi, onlaynmi, ularni o'zlaringiz uni qilib gaplashib olaverasizlar. Lekin cho'pon bolani nomidan chiqsalar, inshaalloh dedi, o'zim dedi, sizlarning dedi, sizning podpischklaringizga dedi, arzon qilib dedi, sifatli qilib tayyorlab berishga harakat qilaman dedi. Marhamat, bizdan shuncha ish edi.